Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamiz qorin aortasi va oyoq magistral arteriyalarining okklyuzion kasalliklariga bag'ishlanadi. Birinchi navbatda kasallikni aholi orasida tarqalish darajasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu tarqalish darajasi albatta yoshga bog'liqligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni 40-60 yoshli aholi o'rtasida bu kasallik uchrash 12% holatlarini tashkil etadigan bo'lsa, 60 yoshdan o'tgan bemorlarda bu kasallik 26% holatlarda uchraydi. Bu degani, har 4 aholidan bittasida bu kasallik belgilarini aniqlashimiz mumkin. Bu degani, kasallikning qanchalik dortarlikdan dalolat beradi. Ya'ni, oyoq magistral arteriya kasalliklariga vaqtida tashxis qo'ymasdan, vaqtida adekvat davo choralari o'tkazilmasa, bu holat tez kunlarda oyoq panjalari gangrenasiga sabab bo'lishi mumkin. Agar biz e'tiborni yanada soyitiradigan bo'lsak, oyoq panjasi gangrenasi oyoq amputatsiyasiga sababchi bo'lishi mumkin. Biz bilamizki, oyoq amputatsiyasi bu bemorni umrbod nogironlik holati yoki bemorni vafotiga sabab bo'ladigan holatlardan biri hisoblanadi. Albatta, bu kasallik bugun yoki kecha paydo bo'lgan kasallik emas. Bu kasallikni o'rganishda bir qancha xorij olimlari, rus olimlari va albatta o'zbek olimlari katta hissa qo'shgan. Bu kasallikni o'rganishda katta hissa qo'shgan olimlardan biri bu buyuk fransuz olimi René Leriche hisoblanadi. Bu olim oyoq magistral arteriya okklyuzion kasalliklarining klinikasi, etiologiyasi va davolashni o'rganishda katta hissa qo'shgan olim bo'lib, o'z vaqtida bu olim Strasburg universitetida talabalarga anatomiya va xirurgiya fanidan dars bergan. Aynan shu olim nomi bilan bir qancha terminlarni bog'lab o'tishimiz mumkin. Bu birinchisi Leriche sindromi. Leriche sindromi deganda nima tushunishimiz kerak? Leriche sindromi bu sababidan qat'iy nazar qorin aortasi terminal qismi va yonbosh arteriyalarining stenotik okklyuzion shikastlanishidir. Albatta, bu shikastlanishni asosiy sabablardan biri bu ateroskleroz hisoblanadi. Leriche sindromi klinik jihatdan olim tomonidan ishlab chiqilgan Leriche triadasi bilan namoyon bo'ladi. Ya'ni bu son arteriya plexusida pulsni aniqlanmasligi, bemordagi o'tib ketuvchi oqsoqlanish va impotensiya holati hisoblanadi. Oyoq magistral arteriyalarining stenotik okklyuzion shikastlanishlariga quyidagi kasalliklar sabab bo'ladi. Bu kasalliklarni nisbiy ravishda ikki guruhga bo'lib o'rganishimiz mumkin. Birinchi guruh kasalliklarga bevosita tomir bilan bog'liq bo'lgan kasalliklar, ya'ni ateroskleroz, obliterasirovchi endartrit, non-specific aorta arteriyasi, ya'ni takayasu kasalligi, Raynaud kasalligi va diabetik angiopatiyani kiritishimiz mumkin. Ikkinchi guruhga esa bevosita tomir bilan bog'liq bo'lmagan, ko'pgina tizimli kasalliklarning asosi sifatida rivojlanuvchi Raynaud sindromini kiritishimiz mumkin. Albatta, bu kasalliklarning rivojlanishida bir qancha moyillik omillari asosiy rolni o'ynaydi. Bulardan birinchisi erkak jinsi. Biz bilamizki, oyoq okklyuzion kasalliklari uchrash nisbati erkak va ayollar orasida 3ga 1ni tashkil etadi. Ya'ni erkaklar ayollarga nisbatan 3 marta ko'proq oyoq okklyuzion kasalliklari bilan kasallanadi. Bundan tashqari, moyillik faktorlariga tamaki iste'mol qilish, qandli diabet, lipid almashinuvining buzilishi, yuqori gematokrit, giperfibrinogenemiya, genetik moyillik, qarilik, semizlik, kam harakatlik, immun sistemining buzilishi va tashqi muhitning salbiy ta'sirlari ham kiradi. Oyoqlar surunkali ishemiyasi rivojlanish patogenezida oyoqlardagi arteriyalardagi stenotik okklyuzion o'zgarishlar hisobiga magistral arteriyalarda qon oqimini va perfuzion bosimini kamayishi va buni oqibatida to'qima darajasidagi mikrosirkulyatsiyaning buzilishi katta ahamiyatga ega. Bundan tashqari, tabiiy mavjud bo'lgan
arteriyenot oqmalarini ishlab ketishi va aktiv moddalarni hosil bo'lishi ham shu kasallikdan klinikasi rivojlanishida asosiy rol o'ynagan faktorlardan biri hisoblanadi. Kasallikni keyin jihatdan namoyon bo'lishini ko'rib chiqargan bo'lsak, kasallik quyidagi belgilar bilan namoyon bo'lishi mumkin. Bular oyoqlardagi tinch holatdagi yoki ma'lum masofadagi yurgandagi og'riqlar, oyoqlardagi o'tib ketuvchi oqsoqlanish, oyoqlarda sovuq qotish belgisi, sezgini kamayishi, parestezia, boldir mushaklari gipertrofiyasi va har xil ko'rinishdagi trofik uzilishlardan iborat. Oyoqlarning surunkali ishemiyasi hozirgi vaqtda 1979-yilda Buyuk Rus olimi Anatoliy Vladimirovich Pokrovskiy tomonidan taklif qilingan tasnif asosida klassifikatsiya qilinadi. Bu tasnifga asosan oyoqlar surunkali ishemiyasi 4 bosqichga bo'linadi. Birinchi bosqichda bemorlarni oyoqlardagi sovuq qotish, uvishish katta masofaga, ya'ni 1 kilometrdan ortiq masofaga yurganda og'riqlar paydo bo'lishi bezovta qiladi. Ikkinchi bosqich o'tib ketuvchi oqsoqlik paydo bo'lishi bilan xarakterlanadi. O'z navbatida ikkinchi bosqich 2 bosqichga bo'lib o'rganiladi. Ikkinchi A bosqich oqsoqlanish 200 metrdan ortiq masofaga yurganda paydo bo'ladi. Ikkinchi B bosqichda esa oqsoqlanish 200 metrgacha bo'lgan masofada paydo bo'lishi bilan xarakterlanadi. 3-chi bosqich tinch holatdagi og'riqlar paydo bo'ladi yoki og'risiz yurish masofasi 15-25 metrdan oshmaydi. 4-chi bosqichda tinch holatdagi og'riqqa yarali nekrotik o'zgarishlar qo'shiladi va bemorlarda turli xil darajadagi intoksikatsiya alomatlarini kuzatishimiz mumkin. Surunkali ishemiyani 4 bosqichdan tashqari yana kritik ishemiya degan tushuncha ham mavjudki, bu tushuncha zamirida 2 hafta davomida to'xtovsiz tinch holatdagi og'riq va yarali nekrotik o'zgarishlarni bo'lishi tushuniladi. Bu holat o'z nomi bilan kritik holat hisoblanib, agar o'z vaqtida yordam berilmasa, oyoqlar amputatsiyasiga sabab bo'lishi mumkin. Oyoq magistral arteriyalar kasalliklari diagnostikasini boshlaydigan bo'ladigan bo'lsak, albatta birinchi navbatda obyektiv tekshiruv usullariga murojaat qilamiz. Obyektiv tekshiruv usullaridan birinchisi bu tashqi ko'rik bo'lib, bunda biz oyoq terisi rangiga, oyoqdagi soch qoplamiga va oyoq boldir mushaklaridagi taqqosiy hajmga e'tibor berishimiz kerak. Albatta, kasallangan oyoqda oyoq terisi rangi rangpar, soch qoplami kamaygan va shikastlangan tomonda boldir mushaklarini gipertrofiyasini aniqlashimiz mumkin. Ikkinchi obyektiv tekshiruv usuli bu palpatsiya usuli hisoblanadi. Palpatsiya yordamida oyoq arteriyada puls mavjud yo yo'qligini aniqlashimiz imkoni yaratiladi. Bizda palpatsiya qilishimizda albatta tomirlarning proyeksiyasi bo'yicha palpatsiya qilishimiz kerak. Ya'ni qorin aortasi kindik osk sohasida palpatsiya qilinsa, son arteriyasi son burmasida palpatsiya qilinishi lozim. Taqim asti arteriyasi taqim chuqurchasida, kaft yuzi arteriyasi kaft orqa qismida va orqa tibial arteriya median tovuq pastki qismida palpatsiya qilinadi. Bunda puls bor yo'qligiga va pulsning xarakteriga e'tibor berishimizga to'g'ri keladi. 3-chi obyektiv tekshiruv usuli bu auskultatsiya. Auskultatsiya ham standart nuqtalarni eshitish yo'li bilan bajariladi. Standart nuqtalar bu oyoq kasalliklarida qorin aortasi uchun kindikning pastki qismi, yonbosh arteriyasi uchun makbornay nuqtasi, son arteriyasi uchun son burmasi sohasi hisoblanadi. Auskultatsiyada diagnostik ahamiyatga ega bo'lgan kriteriy bu sistolik shovqin hisoblanadi. Qaysidir arteriya ustida eshitiluvchi sistolik shovqin bu yuqorida joylashgan arteriyani torayishdan dalolat beradi. Son arteriyasidan pastda
auskultatsiyalik o'tkazishni diagnostik ahamiyati yo'q, chunki mayda qon tomirlarida stenoz darajasidan qat'iy nazar sistolik shovqin eshitilmaydi. Me'yorida sistolik shovqin oyoq arteriya shikastlanishlari holatlarida 70% holatlarda eshitilishi mumkin. 30% holatlarda stenoz bo'lgan taqdirda ham eshitilmasligi mumkin. Shuning uchun sistolik shovqinni aniqlanmasligi oyoq arteriyalarida patologiyani inkor qilishga sabab bo'la olmaydi. Keyingi obyektiv tekshiruv usullaridan biri bu oyoq arteriyalarida sistolik qon bosimini o'lchashdir. Qon tomir kasalligida shuni e'tiborga olishimiz kerakki, qon tomir kasalliklariga baho berishda albatta bemorda ham ikkala qo'lda, ham ikkala oyoqda arteriya qon bosimini o'lchashimiz maqsadga muvofiq. Bunga ko'ra ikkala qo'l orasidagi bosim farqi normada 5-10 mm simob usulini tashkil qilsa, ikkala oyoq orasidagi bosim farqi 10-15 mm simob usulini tashkil qiladi. Endi qo'l va oyoqlar orasidagi bosim farqini ko'radigan bo'lsak, bu ko'rsatkich 40-50 mm simob usulini tashkil qilib, albatta bosim baland bo'ladigan qism oyoqlar hisoblanadi. Oyoqlardagi sistolik arteriya bosimini o'lchash bu katta ahamiyatga egaki, bu yerda biz bitta ko'rsatkichga e'tibor berishimiz kerak. Bu ko'rsatkich to'piq yelka indeksi. Normada to'piq yelka indeksi 1.3-1.4 ko'rsatkichini tashkil qiladi. Agar oyoq arteriyalarida torayishlar kuzatiladigan bo'lsa, tabiiy ravishda bu ko'rsatkich kamayib boradi. Bu ko'rsatkichni 1 ga yaqinlashishi bemorlarda klinik jihatdan ishemiya belgilarining paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Bu ko'rsatkichni 0.5 va undan pasayishi kritik holat hisoblanib, prognostik jihatdan yaxshi holat emas. Agar vaqtida adekvat yordam ko'rsatilmasa, bu oyoqlar amputatsiyasiga sabab bo'ladigan holat hisoblanadi. Keyingi diagnostik bosqichimiz bu instrumental tekshiruv usullari. Instrumental tekshiruv usullaridan eng ko'p qo'llaniladigani va eng oson va hamma joyda tarqalgan usul bu dupleks tekshiruv hisoblanadi. Dupleks skanerlash yordamida arteriya ichidagi bilakchalar holati, stenoz darajasi, stenoz davomiyligi, arteriya ichidagi qon oqimi, qon oqimi tezligi va shunga mos ravishda qon oqimi yetishmovchiligini aniqlashimiz mumkin. Albatta, dupleks tekshiruvi ma'lum bir subyektiv va obyektiv sabablarga ko'ra informativligi 70-90% ni tashkil qiladi. Subyektiv sabablar deganimizda nimani tushunishimiz kerak? Albatta, bu dupleks tekshiruv interpretatsiyasi dupleks tekshiruv o'tkazayotgan mutaxassis saviyasiga bog'liq. Bundan tashqari, informativlik arteriyaning joylashgan chuqurligiga ham albatta bog'liq. Arteriya qanchalik chuqur joylashsa, shuncha bu usulning informativligi kamayib boradi. Masalan, qorin aortasi va yonbosh arteriyalarni dupleks skanerlash usulida tekshirganimizda, albatta tekshiruvdan oldin bemor tayyorlanishi kerak, ya'ni bemorning ichaklari tayyorlanishi kerak. Agar bemorlarda ichaklarini bir kun oldin tayyorlanmasa, informativlik yana kamayib borishini kuzatishimiz mumkin. Keyingi yuqori informatsiyaga ega bo'lgan noinvaziv tekshiruv usullaridan biri bu multispiral kompyuter tomografiya tekshiruvidir. Bu tekshiruv bilak venasi orqali kontrast modda yuborishi bilan bajariladigan usul bo'lib, informativligi 97-99% ni tashkil qiladi. Bu usul yordamida oyoq arteriyalari stenoz darajasini, stenoz davomiyligini, oyoq arteriyalardagi kompensator kalatari holatlarini aniqlash imkonini beradi va bu usul yordamida biz bemalol davolash taktikasini tanlashimiz mumkin bo'ladi. Bu usul yordamida arteriyalarni uch o'lchamdagi rekonstruksiyasini ham ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz.
Slaytda ko'rinadigan bo'lsa, chap tomondagi rasmda me'yordagi qorin aortasi buyrak arteriyasini ko'radigan bo'lsak, o'ng tomondagi rasmda o'ng buyrak arteriyasidagi stenoz darajasini ko'rishimiz mumkin. Bu slaytimizda yuqoridagi rasmda qorin aortasini deviatsiyasini va ikkala yonbosh arteriyalarini har xil darajadagi stenozlarni ko'rishimiz mumkin. O'ngdagi rasmda esa endovaskulyar stent graft o'rnatish amaliyoti o'tkazgan bemorda qantar holatini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda stent graft holati qoniqarli, o'tkazuvchanlik saqlanib turibdi. 3-chi rasmda esa bemorda avval o'tkazilgan aorta son protezlash holati bu kontrol MCKT ko'rinishida protez normal holatda o'tkazuvchanlik saqlangan. Yana shu yerda shunga e'tibor berishlaringizni istardimki, buyrakni joylashgan joyiga. Bu bemorda aorta son protezlash bilan birgalikda bemorda buyrak transplantatsiyasi ham qo'shimcha ravishda bajarilgan. Shuning uchun donor buyragi bir tomondan protezni 10 branchiga, ikkinchi tomondan 10 yonbosh venasiga implantatsiya qilingan holatni ko'rishimiz mumkin. Shunday holatlar ham mavjudki, multisak kompyuter tomografiyani o'tkazib bo'lmaydigan holatlar mavjud. Bu holatlar qaysilar? Birinchidan, bemorda yod preparatiga allergiya holati mavjudligi. Ikkinchidan, bemordagi uremiya holati, ya'ni mochevina va kreatinin miqdorini yuqoriligi va homiladorlik holati bu tekshiruvni o'tkazishga monelik qiladigan holatlar hisoblanadi. Bu holatlarda davolash taktikasini tanlashimiz uchun biz boshqa noinvaziv tekshiruv usuliga murojaat qilishimiz kerak. Bu tekshiruv usuli magnit rezonans tomografiya hisoblanadi. Bu usul magnit hodisasiga asoslangan bo'lib, bu usulda tomir ichiga kontrast modda yuborish zarurati yo'q. Bu usulda qonni o'zi kontrast vazifasini bajaradi. Bu usul yordamida ham MCKTda olinishi mumkin bo'lgan hamma ma'lumotlar olinishi mumkin va shu usul yordamida davolash taktikasi va amaliyot hajmini aniqlashimiz imkoni bo'ladi. Bu usulni informatikligi 97-99% tashkil qiladi. Slaytimizda chatda ko'rishimiz mumkin multislayd magnit rezonans angiografiyadagi holat bu yerda aortani inferior qismi stenozini, aorta terminal qismi anevrizmasini va chap yonbosh arteriyasini stenozini ko'rishimiz mumkin. Bu holatni, ya'ni magnit rezonans angiografiyasini, angiografiya informatikasini isbotlash uchun o'ngda o'tkazilgan rentgen kontrast angiografiyani taqqoslash mumkin. Ma'lumot deyarli bir xil, ya'ni MR angiografiya informatikasi rentgen kontrast angiografiya samaradorligidan qolishmasligini ko'rish mumkin. Albatta, magnit rezonans angiografiya ham kamchiliklardan xoli emas. Agar bemor organizmida metal jismlar bo'ladigan bo'lsa, bu tekshiruvni o'tkazishga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Albatta, bemor organizmida bo'ladigan mayda jismlar, ya'ni masalan, xolesterektomiyadan keyingi, meda rezistensidan keyingi qolgan skobalar bu tekshiruv usulini o'tkazishga monelik qila olmaydi. Lekin bemor organizmida katta hajmdagi shtiblarni bo'lishi yoki bo'lmasa yurak sun'iy ritm boshqaruvchisini bo'lishi albatta bu tekshiruvni o'tkazishimizga monelik qiladigan holat hisoblanadi. Keyingi informativ usullardan biri rentgen kontrast angiografiya tekshiruv usuli hisoblanadi. Albatta, bu tekshiruv usuli invaziv usul hisoblanadi va bu tekshiruv usuli MCKT va MR paydo bo'lishdan oldingi davrlarda qon tomirlar kasalliklari diagnostikasida oltin standart hisoblangan. Hozirgi vaqtda bu usul diagnostika sifatida alohida juda kam holatlarda qo'llansa-da o'z ahamiyatini
yo'qotgani yo'q. Chunki bu usul yordamida diagnostikadan keyin to'g'ridan to'g'ri hozirgi vaqtda qon tomir kasalliklarini davolashda oltin standart hisoblangan endovaskulyar muolajalarga o'tib ketish imkoniyati yaratiladi. Bu tekshiruvni bajarish uchun kontrakt modida albatta qaysidir magistral arteriyani punksiya qilish yo'li bilan yuboriladi. Ko'p hollarda bu son arteriyasi orqali maxsus kateter yuborish yo'li bilan bajariladi. Son arteriyasi orqali kateter yuborish usulini bir necha usullar farqlanadi. Bundan eng ko'p tarqalgan usul bu Schrödinger usulida son arteriyasini kateterlash hisoblanadi. Bundan tashqari bir tomonlama son va yonbosh arteriya okluziyasida qarama-qarish tomonidan sog'lom tomonidan kasal arteriyalarni diagnostika qilish uchun Bichman usuli ham qo'llaniladi. Slaydimizda son arteriyasini punksiya qilish bosqichlari ko'rsatilgan. Ko'rib turibmizki, maxsus igolka orqali punksiya qilinganda oqim bilan qon oqishini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu son arteriyasiga tushganimizdan dalolat beradi. Chunki biz e'tibor berishimiz kerak, son arteriyasi yonida albatta son venasi joylashgan bo'ladi. Agar son venasi bexosdan punksiya qilinadigan bo'lsa, qon oqimi bunchalik oqim bilan chiqmaydi. So'ngra igolka maxsus introduktor bilan almashtiriladi va shu introduktor yordamida qolgan muolajalar bajariladi. MCKT va MR paydo bo'lishidan oldin agar ikki tomonlama son va yonbosh segmentida okluziya kuzatilsa, albatta rentgen kontrast tekshiruvini Schrödinger yoki Bichman usulida qo'llash imkoniyati bo'lmagan. Bu hollarda qaysi usul qo'llanilgan? Hozirda o'z ahamiyatini yo'qotgan Dostanter usulida transdumbal aortografiya qo'llanilgan. Bu usulda ultra tovush tekshiruv nazorati ostida bel sohasidan aorta maxsus igolka yordamida punksiya qilinib, kontrast modda to'g'ridan to'g'ri aortaga yuborish yo'li bilan aortografiya bajarilgan. Slaydda ko'rish mumkin, bu usul bilan bajarilgan aortogrammada aortani proksimal okluziyasini ko'rish mumkin. Hozirgi paytda bu usul to'liq ahamiyatini yo'qotgan. Chunki bu usul qiyin va ko'p asoratli usul hisoblanadi. Bir qancha misollarni ko'rib chiqamiz. Bu slaydda chapdagi aortogrammada qorin aortasida infrarenal qismi stenozi va ikkala buyrak arteriyasini kritik stenozini aniqlash mumkin. O'ngdagi snimkada esa tashqi yonbosh arteriyasini okluziyasini ko'rishingiz mumkin. Slayddagi aortografiyada aorta terminal qismi o'rta hajmdagi aneurizmasi va ikkala yonbosh arteriyasini stenoz darajalarini aniqlashimiz mumkin. Diagnostik tekshiruvlarimizdan keyin albatta yuqorida aytib o'tilgan kasalliklarni bir-biridan differensial taqqoslash katta ahamiyatga ega. Chunki har bir kasallikni o'ziga xos xususiyatlari va shu xususiyatlarga qarab davolash usullari o'zgarishi mumkin. Biz quyidagi slaydlarda 20-25 ga yaqin qiyosiy diagnostik mezonlarni ko'rsatib o'tganmiz. Bularni ba'zi birlarida to'xtalib o'tamiz. Agar yoshni oladigan bo'lsak, bizga 40 yoshdan o'tgan bemor murojaat qiladigan bo'lsa, klinik belgilar bilan albatta biz birinchi navbatda ateroskleroz yoki tromboz emboliyalarni o'ylashimiz mumkin. Agar bemor yoshi 40 yoshdan kichik bo'ladigan bo'lsa, albatta biz o'ylashimiz mumkin obliterasiyalovchi endartrit yoki renal kasalligini. Klinik kechishi bo'yicha qaraydigan bo'lsak, ateroskleroz va diabetik panja kasalligi sekin-asta rivojlanib borish xarakteriga ega bo'lsa, obliterasiyalovchi endartrit va renal kasalligi fasli xarakterga ega. Ya'ni bu kasalliklarda remissiya va zo'rayish davrlari ketma-ketlik bilan keladi. Bundan tashqari, agar bemorda allergik holat anamneza kuzatilsa, biz o'ylashimiz mumkin
bu bemorda obliterasyonchi endartritga shubha qilishimiz mumkin. Keyingi mezonlardan yana biri bu son arteriyasida sistolik shovqin eshitilishi. Bu belgi faqatgina aterosklerozga xos bo'lib, boshqa kasalliklarda kuzatilmaydi. Chunki qolgan 4 ta kasallikda asosan mayda kalibrdagi arteriyalarning shikastlanishi kuzatiladi. Oyoq panjasining rangiga e'tibor beradigan bo'lsak, ateroskleroz va reino kasallikda oyoq terisi oqintir rangda bo'ladigan bo'lsa, obliterasyonchi endartritda prekapillar flebit hisobiga ko'kimtir rangni ko'rishimiz mumkin. Keyingi mezonlardan biri bu aorta yonbosh tegmasining jarohatlanishi. Bu jarohatlanish faqatgina aterosklerozga xos bo'lib, boshqa kasalliklarda deyarli uchramaydi. Okluza xarakteriga ko'ra aterosklerozda shikastlanish segmental xarakterga ega bo'ladigan bo'lsa, obliterasyonchi endartrit va debridik panjada diffuz xarakterga ega ekanligini ko'rishimiz mumkin. Laboratoriya tekshiruv mezonlaridan ko'radigan bo'lsak, libid almashinuv buzilishi albatta bu aterosklerozga xos, giperkoagulyatsiya holati tromboz va emboliyaga xos bo'ladigan bo'lsa, qonda yallig'lanish markerlarining paydo bo'lishi albatta obliterasyonchi endartrit yoki reino kasalligidan dalolat beradi. Endi oyoq stenotik okluzion kasalliklarini davolashga to'xtalib o'tamiz. Oyoq arteriyal okluzion kasalliklari davolash ikkita katta guruhga bo'linadi. Albatta, bu birinchi katta guruh konservativ davo va ikkinchi guruh albatta jarrohlik davosi. Konservativ terapiya o'tkazish uchun quyidagi ko'rsatmalar mavjud. Bu ko'rsatma 1 va 2 A bosqichli ishemiya. Bu bosqichli ishemiyalarda konservativ davo yagona chora sifatida qo'llaniladi. Bundan tashqari, konservativ davo amaliyotdan oldingi va amaliyotdan keyingi davrlarda qo'llanish shart bo'lgan davo muolajalaridan hisoblanadi. Chunki bizda tomonidan o'tkazilgan amaliyot samaradorligi albatta amaliyotdan oldingi va keyingi qo'llanilgan dori preparatlar bilan chambarchas bog'liq. 4-chi ko'rsatma bu oxirgi imkoniyat sifatida. Bunda nima tushunish mumkin? Bemorda 2 B dan pastki darajadagi ishemiya darajasi bemorga kirurg davoga muhtoj, lekin bemorning holati yoki bo'lmasa arteriya holati kirurg davo qilish o'tkazishga imkon bermagan holatlarda oxirgi chora sifatida konservativ davoni qo'llashimiz mumkin bo'ladi. Konservativ davo muolajalari quyidagilardan iborat bo'ladi. Birinchisi antitrombotik davo. Bu davo o'tkazishimizda biz foydalanamiz antikoagulyantlardan, antiagregatlardan va fibrinol aktivatorlardan foydalanish mumkin. Bundan tashqari, oyoqlarda qon aylanishini yaxshilash uchun turli xil reologiyani yaxshilovchi preparatlarni qo'llashimiz mumkin. Konservativ terapiyada bundan tashqari organizmda metabolizmni yaxshilash, lipidlar almashinuvini tiklash, hayotiy zarur organlar vazifasini yaxshilash ham katta ahamiyatga ega. Kasallikni reabilitatsiya bosqichida turli xildagi fizioterapevtik davo muolajalaridan ham foydalanish mumkin. Ba'zi bir kritik ishemiya holatlarida dori moddalarini arteriya ichiga yuborish yo'li bilan samaradorlikni oshirish yo'llari taklif qilingan. Bu to'g'ridan to'g'ri arteriya ichiga dori yuborish usullarini bir qancha usullari farqlanadi. Bulardan birinchisi funksion usuli bo'lib, bu hozirgi paytda ko'p qo'llanilmaydi. Chunki magistral arteriyalarni tez-tez punksiya qilinishi, bu arteriyalarda arazli qon ketish yoki shu arteriyalarda tromboz hosil bo'lish xavfi bilan xavfli hisoblanadi. Shuning uchun hozirgi paytda arteriya ichiga dori moddalari maxsus kateter o'rnatib, uzoq vaqtli kateter terapiya o'tkazish yo'li bilan bajariladi. Arteriya ichiga kateterlar Schrödinger bo'yicha o'rnatilishi mumkin yoki Bichmann yo'li usuli bo'yicha o'rnatilishi mumkin yoki interoperatsion holatda o'rnatilishi mumkin.
Slide'da görüşmek mümkün. Fieldinger usulde son arteriyası ornatılgan kateter. Kateter uçuge mahsus kanülülengen bolup, şu kanüle arkayı bize uzak vaxtli kateter terapiyanı ötkazımız mümkün. Bu slide'mizde Beachman usulüde harama karşı yonbaş arteriyasıge ornatılgan kateterini görüşmek mümkün. Bu schematik tarzı ve rengen operasyon görüşmek mümkün bolup. Arteriya ichiga uzoq vaqtli kateter terapiya o'tkazishda infuzat tarkibiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu preparatlar ham xuddi vena ichiga yuboriladigan dori moddalaridan deyarli farq qilmaydi. Ya'ni bular nimalardan iborat? Mikrosirkulyatsiyani yaxshilaydigan dori vositalari, tomirni kengaytiruvchi va antiseptik dori vositalari, gomoriyalik buzilishlarni tiklaydigan dori vositalari, qon ivishiga ta'sir qiluvchi dori vositalari, to'qimalar metabolizmini yaxshilaydigan va ularni gipoksiyaga turg'iligini oshiradigan dori vositalari hamda intoksikatsiyani bartaraf qiladigan dori vositalaridan iborat. Vena ichiga dori yuborishdan farqli ravishda arteriya ichiga dori yuborganimizda albatta har bir eritma ichiga geparin qo'shilishi shart. Chunki arteriya ichida uzoq vaqt katetrning turishi shu sohada tromboz hosil bo'lishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun har bir eritmada geparin eritmasi bo'lishi shart. Kateter ichiga uzoq vaqtli arteriya ichiga uzoq vaqtli kateter terapiya uzoq bilan 7 kun davom etishi mumkin. Arteriya ichiga uzoq vaqtli kateter terapiya o'tkazishda maksimal arteriya ichiga 1 kunda 1200 ml-gacha dori eritmasini yuborish mumkin. Bu dori eritmasi 24 soat davomida to'xtovsiz siklik bilan yuborilishi lozim. Chunki arteriya bo'shlig'i ko'p miqdorda suyuqlik qabul qilishga moslashmagan. Biz aytib o'tdik, arteriya ichiga uzoq vaqtli kateter terapiya o'tkazishni bir haftagacha davom ettirish mumkin deb, lekin shunaqa holatlar borki, bu muolajani erta to'xtatishga majbur bo'lamiz. Bu holatlar bemorda tana haroratining ko'tarilishi, bemorda kateter atrofida arazli qon ketish yoki bemorda kateter atrofida tromb hosil bo'lishi bu muolajani muddatdan oldin to'xtatishga olib keladi. Bu muolajani o'tkazishda bemordan quyidagi talablar talab qilinadi. Qattiq yotoq rejimi, turmaslik, o'tirmaslik, kateter qo'yilgan oyoqni bukmaslik talab etiladi. Albatta, biz bilamizki, arteriya ichidagi bosim venaga nisbatan balandligi uchun arteriya ichiga dori vositasini yuborish uchun albatta bosim ta'minlanishi kerak. Buning uchun biz maxsus dozatorlardan foydalanish mumkin yoki bo'lmasa agar bizda maxsus dozatorlar bo'lmaydigan bo'lsa, uzun palatta shiftigacha yetadigan maxsus shtativlardan foydalanish mumkin bo'ladi. Keyingi katta guruh bu davolash asosiy davolash usuli bu jarrohlik davosi hisoblanadi. Jarrohlik davolash usulini qo'llash ko'rsatma bu 2B, 3 va 4 bosqichli ishemiya. Jarrohlik davosi o'z navbatida quyidagi guruhlarga bo'linadi. Birinchi usul endovaskulyar davolash usullari, ikkinchi usul standart rekonstruktiv jarrohlik amaliyotlari, uchinchi nostandart revaskularizatsiya jarrohlik amaliyotlari va palliativ jarrohlik amaliyotlariga bo'linadi. Eng ko'p qo'llaniladigan hozirgi paytda oltin standart hisoblangan usul albatta bu endovaskulyar amaliyotlar hisoblanadi. Endovaskulyar muolajalar o'z navbatida 3 turdan iborat. Bular angioplastika, stentlash va stent graftlar o'rnatishdan iborat. Endovaskulyar muolajani o'tkazishda har xil turdagi arteriyani kateterlash uchun o'ziga mos turli xildagi kateterlardan foydalaniladi. Bu kateterlar bo'lishi mumkin kobra tipidagi, hook tipidagi, shefer hook tipidagi va omni tipidagi kateterlardan foydalanish mumkin. Birinchi endovaskulyar usul bu angioplastika.
Ya'ni bu maxsus balon yordamida torayishga uchragan arteriya qismini kengaytirishdan iborat. Albatta, stentlashning paydo bo'lishi bilan angioplastika usuli bajarilishi kamayib bormoqda. Lekin shunday holatlar ham mavjudki, angioplastika o'z ahamiyatini yo'qotmagan. Bu slaydimizda angioplastika o'tkazish bosqichlarini ko'rishimiz mumkin. Birinchi rasmda son arteriyasi punksiya qilinib, intradius o'rnatilgan va o'ng yon bosh arteriyasi maxsus kateter bilan kateterlandi. Ikkinchi rasmimizda balon bilan kengaytirish sxemasi va teknik samaradorlikni ko'rishimiz mumkin. Bu slaydimizda angioplastika o'tkazilgan amaliyotni interoperatsion holatini ko'rishimiz mumkin. Chap tomonda balon shirilgan holati, o'ng tomonda teknik samaradorlikni ko'rishimiz mumkin. Arteriya o'tkazuvchanligi deyarli 90%ga tiklangan. Yuqorida aytib o'tganimizdek, hozirgi paytda ko'p bukilishga uchraydigan arteriyalar va mayda arteriyalarda angioplastika o'z ahamiyatini yo'qotgani yo'q, balki ba'zi hollarda tanlov usuli ham hisoblanadi. Bu slaydimizda taqim osti arteriya segmental okluziyasi, okluziyaga uchragan soha, dilatatsiya jarayoni va teknik samaradorlikni ko'rishimiz mumkin. Angioplastika amaliyotidan keyin deyarli 95% tomir o'tkazuvchanligi tiklanganligiga e'tibor qaratishingiz mumkin. Keyingi angioplastika ko'p qo'llanilgan soha bu boldir arteriya stenozlari. Slaydda ko'rganimizdek, boldir arteriyasining davomli stenozlari va dilatatsiya o'tkazilgandan keyingi holat qon oqimi to'liq tiklanishini ko'rishimiz mumkin. Keyingi endovaskulyar davolash usuli bu endovaskulyar muolajalarga revolyutsiya chaqirgan bu stentlash amaliyoti hisoblanadi. Bu muolajalarda maxsus metal karkasli stentlardan foydalaniladi. Stentlashni sxematik ravishda tarzda bu slaydda ko'rishimiz mumkin. Dastavval toraygan joy maxsus balon bilan kengaytiriladi. So'ngra esa balon bilan kengaytiriluvchi maxsus stent kengaytirilgan tomir devorga fiksatsiya qilish bilan muolaja yakunlanadi. Sxematik tarzda yana ko'radigan bo'lsak, o'ngda 10 son yon bosh segment kateterlanishi, balon bilan stent yordamida kengaytirish va amaliyotdan keyingi teknik samaradorlikni ko'rishimiz mumkin. 90% o'tkazuvchanligi tiklanganini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda interoperatsion holat 10 yon bosh arteriyasi okluziyasi. Okluziya sohasi rekonstruksiya qilingan, stent o'rnatish amaliyoti va teknik samaradorlik. 90% teknik samaradorlikni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. 3-chi endovaskulyar muolajalar bular stent graftlarini o'rnatish. Stent graftlarini o'rnatish ko'rsatma bu aorta yon bosh segmenti stenotik okluzion shikastlanishlari, ikkinchidan aorta yon bosh segmenti anevrizmalari, uchinchisi bu aorta yon bosh segmenti stenotik okluzion va anevrizm shikastlanishlarining birga kelishi. 90-chi yillar boshida paydo bo'lgan bu endovaskulyar muolaja qon tomir patologiyasida revolyutsiya yaratdi desak adashmagan bo'lamiz. 90-chi yillar boshigacha dunyo bo'yicha aorta terminal qismi va yon bosh arteriya shikastlanishlarida yiliga 100 mingga yaqin juda katta hajmdagi amaliyot, ya'ni aorta son protezlash amaliyotlari o'tkazilgan. Bu endovaskulyar muolajaning yo'lga qo'yilishi bilan bu amaliyotlar, bu katta hajmdagi, katta asorat bergan amaliyotlar hajmi keskin kamayishga olib keldi. Buni bizning klinikamiz misolida ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni 1990-chi va 2010-chi yillar orasida bizning klinikamizda ham bir yilda 100ga yaqin aorta son protezlash amaliyotlari bajarilgan bo'lsa, hozirgi davrda bu amaliyotlar deyarli bajarilmaydi. Aorta terminal qismi va yon bosh arteriyalarga turli xildagi va turli oiladagi stent graft
turlarini o'rnatishimiz mumkin. Bu albatta qon tomirlari diametri, qon tomirlari shakli, albatta kasalxonani sengar bilan ta'minlanganlik holatiga bog'liq ravishda qo'llaniladi. Bu slaydda ko'rishimiz mumkin, stent graft amaliyotidan keyingi holat, stent graft holati qoniqarli o'tkazichlik saqlangan. Stent graft o'rnatishdan keyin 11 yildan keyin holat ko'rishimiz mumkin, o'tkazichlik to'liq saqlangan, stent graft holati qoniqarli. Bu sinimkamizda stent graft amaliyotidan keyin 18 oydan keyin holat. E'tibor berishimiz kerakki, stent graft amaliyoti bu holatda qorin aortasi aneurizması va ikkala yonbosh arteriyalari stenozi hisobiga bajarilgan. Slaydda ko'rishingiz mumkin. Stent graft holati qoniqarli. Aneurizma bo'shlig'ida qon aylanish aniqlanmaydi, o'tkazuvchanlik to'liq saqlangan. Oxirgi 10 yil ichida rotor endarterektomiya degan usul ba'zi bir mamlakatlarda qo'llanib kelmoqda, lekin bu usul maxsus aylanuvchi moslama yordamida aterosklerotik plakchani mayda zarrachalarga parchalashga asoslangan bo'lib, shu usul yordamida toragan sohani kengaytirishga asoslangan. Lekin hozirgi vaqtda bu usul juda ham keng tarqalib ketgani yo'q. Chunki keng tarqalmasligi shuni bilan tushuntiriladiki, bu usulda qon tomirlar intimasi shikastlanish ehtimolligi hamda mikroemboliyalar hosilish bo'lish ehtimollik protsenti yuqori hisoblanadi. Shuning uchun bu keng ko'lamda tarqalgani yo'q. Endi biz aytib o'tdik, asosan hozirgi paytda qon tomirlar xirurgiyasida 90-95% holatlarda endovaskular muolajalarga murojaat qilamiz. Qachonki endovaskular muolajani bajarish imkoniyati bo'lmaganda bizda ochiq amaliyotlarni qo'llashimiz mumkin. Ochiq amaliyotlarni bajarishni ko'rsatma ham xuddi endovaskular muolajadagidek Pokrovskiy bo'yicha 2B, 3, 4 bosqichli ishemiya hisoblanadi. Albatta, ochiq usuldagi rekonstruktiv amaliyotni o'tkazishimiz uchun zarur sharoit bu periferik qon tomirlar yetarli darajada bo'lishi kerak. Ya'ni qon oqimi tiklangandan so'ng qonni qabul qiladigan periferiy bo'lishi shart. Hozirgi paytda anesteziologiya va reanimatologiya terapevtik mutaxassisliklarini muvaffaqiyati o'laroq bemor yoshi jarrohlik amaliyotiga qarshi ko'rinib bo'lishi mumkin emas. Slaydda ikki tomonlama aorta son protezlash amaliyotini sxematik tarzda ko'rishingiz mumkin. Bu amaliyot katta hajmli amaliyot hisoblanib, umumiy oqsillantirish ostida bajariladi. Bu amaliyotni bajarish uchun albatta yoki lumbotomiya yoki bo'lmasam laparotomiya kesmasidan foydalaniladi. Slaydda yuqori anastomoz va pastki anastomoz shakllantirish bosqichlari ko'rsatilgan bo'lib, bu yerda bitta narsaga e'tibor berishimiz lozim. Ikkita holat aortason protezlash va aortason shuntlash degan terminlar farqlanadi. Ularning farqi albatta proksimal anastomoz holatiga qarab belgilanadi. Agar proksimal anastomoz oxir-oxiri tipida qo'yiladigan bo'lsa, bu amaliyot protezlash deb nomlanadi. Agar proksimal anastomoz yon oxir tipida qo'yiladigan bo'lsa, bu amaliyot shuntlash deb nomlanadi. Ochiq usuldagi amaliyotlardan yana bir keng tarqalgani bu profundoplastika amaliyoti, ya'ni chuqur son arteriyasini plastik qilish amaliyoti hisoblanadi. Bu usulning afzalligi shunday iboratki, bu operatsiyani mahalliy og'rislantirish yordamida ham bajarish mumkin. Nima uchun bu operatsiya bajariladi? Biz bilamizki, oyoqlarni qon bilan ta'minlashda chuqur son arteriyasining ahamiyati juda katta. Qachonki yuzaki son arteriyalarning qaytmas shikastlanishlarida oyoqni saqlab qolish uchun albatta chuqur son arteriyasi muhim ahamiyatga ega. Profundoplastikani ikki xil turi: autoarterial profundoplastika va autovenoz profundoplastika farqlanadi.
Avtoarda ve profesyonel plastik kaçan ki yüzeki son artıyız abilitirası uçuragen paytlarda kullanılır plastik matrat sıfatı şu artıyadan faydalanılır. Agar yüzeki son artıyasını saklap kalış talep kılınadigan bo'lsa, yani yüzeki son artıyasından ötkazı çalı saklanan halatlarda profesyonel plastik avtovinoz yamak koyuş bilan bacarladı. Keyingi bu ameliyat usulları bu no standart rekonstrüksiyon ameliyatlar. Kaçan ki standart usulda rekonstrüksiyon ameliyatlarını bacarış imkanı kaysıdır halatı kore bu medyan bosa bize no standart rekonstrüksiyon ameliyatlarına müracaat kılamız. Bular umra ostu son ya ki yon boş ya ki son son kesişken çöntülaş kabi ameliyatlardır. Albatta bu ameliyotlar oxirgi imkoniyat sifatida qo'llaniladi. Bu slaydda ko'rishimiz mumkin. O'tkaziladigan umrov osti son eksonatomiya shuntlash sxemasi, bunda yuqori anastomozni qo'yish sxemasi, pastki anastomoz va ko'rishimiz mumkin protez teri osti qismidan o'tkaziladi. Ko'rishimiz mumkinki albatta bu oxirgi imkoniyat bo'lgani uchun qo'llaniladi. Bu usulda protez uzunligi deyarli 90-95 cm tashkil qiladi. Biz bilamizki, qancha protez uzun bo'lsa, shuncha amaliyotdan keyingi tromboz yuzaga kelish ehtimolligi shunchalik yuqori bo'ladi. Shuning uchun bu amaliyot o'tkazilgan bemorlar albatta amaliyotdan keyin qon ish xususiyatiga albatta e'tibor berishi va tana holatiga e'tibor berishi lozim. Keyingi no standart operatsiyalarimizdan biri bu charvni oziqlantiruvchi oyoqcha yordamida son va bodir mushaklariga implantatsiya qilishdan iborat. Buning mohiyati nimadan iborat? Oziqlantiruvchi oyoqlar oyoqcha bilan olib kelingan, olib kelib son va yoki boldir mushagiga implantatsiya qilingan charvi mushaklarga yopishib va charv orqali mushaklar qon bilan ta'minlanishi kuzatiladi va shu orqali oyoqdagi qon yetishmovchilik kompensatsiya qilinib, kritik jihatdan chiqib ketish imkoniyati yaratilishi mumkin. Keyingi turdagi operatsiyalar ular palliativ operatsiyalar. Ya'ni palliativ operatsiya deganda nima tushunamiz? Bu asosiy kasallikni yo'qotishga emas, balki bemorning umumiy ahvolini yaxshilashga qaratilgan amaliyotlarga palliativ operatsiyalar deyiladi. Palliativ operatsiyalardan bittasi bu revaskulyarizatsiya osti trepanatsiya amaliyoti hisoblanadi. Bu usul mahalliy og'rishlantirish yordamida shikastlangan oyoq boldir, katta boldir suyagini maxsus instrument drill yordamida teshishdan iborat. Maqsad bu trepan teshiklar hosil qilganda birinchidan katta boldir ichidagi bos tom boldir suyagi ichidagi bosim kamayadi, og'riq sindromi kamayadi. Ikkinchidan teshiklar atrofida yangi tomirlar hosil bo'lishi kuzatilib, qon aylanish buncha yaxshilanishini biz kutishimiz mumkin bo'ladi. Albatta bu juda ham kritik ishlarda qo'llanilgan operatsiya hisoblanadi. Bundan tashqari yana palliativ operatsiyalardan misol keltirish mumkin. Bu bel yoki ko'krak simpatektomiyalar. Bu operatsiyalar ham perifer bo'lmagan hollarda ko'pincha bajariladi. Hozirgi paytda hammamizga ma'lumki, bel yoki ko'krak simpatektomiyalari endoskopik usullarda bajariladi. Va oxirgi slaydimiz umumiy amaliyot shifokorini aorta okklyuzion kasalligiga shubha bilan bemor murojaat qilganda bajaradigan harakatini ko'rsatib o'tganmiz. Bunda umumiy amaliyot shifokori auskultatsiya qilinishi shart bo'lgan nuqtani eshitishi, bemorda shubha bo'lsa dupleks tekshiruvga yuborishi va kasallikni aniqlantirish uchun batafsil anamnez yig'ishi va dupleks natijasiga qarab bemorni statsionarga qon tomir jarrohiga yuborishdan iborat. Albatta shu bosqichlarni umumiy amaliyot shifokori
doğru bacarı olsa, bemorun nogironlikdan yoki bo'lmasam oyoq amputatsiyasidan yoki ishemiya hisob bemor o'limidan saqlab qolgan bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.